Assalamu alaikum kızlar. Bugün sizler bilen ikinci dersimize, ikinci uzorumuza spiral yoki valna uzoru deyiladi. Ben sizlere hozir 8-ta bedli sanab kursni bermoqchiman. Bu uzorumuz ham oddiy uzor hisoblanadi. 5 tepimizdan biriga bir radiola chiqadi. Endi bir tarafga qayirib olamiz. Hammasi bir tarafga qayrilib to'qilishi kerak. Orqasidan qirg'izib qo'yamiz va tortib qo'yamiz yaxshilab. Birinchi qator ozgina qiyin bo'ladi, chunki ipimiz sirpanchu ozgina yumshoq bo'lgani uchun. Ko'p yo'g'i o'ynab ketaveradi. Birinchi qatorda, ikkinchi qatorda o'sha bo'lib ketaveradi. Agar chap tomonga qarab to'qisangiz, faqat chap tarafga, o'ng tomonga qarab to'qisangiz, faqat o'ng tarafga qayrib olishingiz kerak. Bittasi yo'ldan, bittasi bundan qayrilishi kerak emas. Har bitta kirg'izganingizni tortib-tortib qo'yishingiz kerak. Bo'lmasa ipingiz chiqib ketishi mumkin orqasidan va ipingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni adashtirib qo'yishingiz mumkin. Har bittasini tortib-tortib qo'yishingiz kerak emasdan. Bu uzordan ham juda ham chiroyli pletli chiqadi. Men hozir chap tomonga qarab to'qiganim uchun har bittasini chap tarafga qayirib qo'yganman. Bu uzor formasida ham xuddi shunaqa. Enini bo'yiga ko'paytirib 1980 ga bo'lasizlar. Shunda sizlarga ketadigan ipilarni rasxodi kelib chiqadi. Nechta ip ketishi. Ikkinchi qatorimiz ham tugayapti. Albatta bularni ham tortib qo'yishimiz kerak. Oxirgi betlarni hozir qirg'izaman va videoni ozgina tezlashtiraman qizlar. Qizlar, bu dars uchun ham kichkina bitta daftarcha tutib olishingizlar maslahat beraman. Bugungi o'rgatmoqchi bo'lgan uzorim shu edi. Bundan katta pletli qilsanglar juda ham chiroyli chiqadi uzorlari. Keyingi darsda ko'rishguncha. Xayr, salomat bo'linglar.